Assalomu alaykum. Paxtachi viloyatimizning eng olis tumanlaridan biri hisoblanib, qo'shni Navoiy viloyati bilan chegaradosh ushbu tuman Samarqand shahridan qariyb 140 km masofada joylashgan. Xabaringiz bor, joriy yilning 24 sentyabr kuni muhtaram prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan kengaytirilgan video selektor yig'ilishida Paxtachi tumani ham ijtimoiy iqtisodiy sohalardagi ko'rsatkichlar orasida eng qoloq deb topilgan 33 ta tumanlar qatoriga tushib qolgan edi. Va mazkur vaziyatdan chiqish borasida bir qator vazifalar belgilab berilgan edi. Ayni paytda tumanda ana shu vazifalar ijrosini ta'minlash borasidagi keng ko'lamdagi amaliy harakatlar boshlanib ketgan. Tuman hududlarini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga mas'ul sektorlarda bugungi kunda amalga oshirilayotgan ana shu jarayonlar xususida ko'rsatuvimiz orqali so'z yuritishga harakat qilamiz. Biz Paxtachi tumanini qoloqlikdan chiqarish bo'yicha tuman xalq deputatlari kengashi bilan sektor rahbarlari, o'rinbosarlar va tashkilot rahbarlari birgalikda yo'l xaritasi ishlab chiqdik. Va birinchi navbatda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, aholi turmush farovonligini oshirish, tadbirkorlikni rivojlantirish hisobiga qoloq hududdan sariq hududga, keyinchalik yashil hududga o'tib ketish bo'yicha aniq chora-tadbirlarni ishlab chiqdik. Asosiy mezon bu tadbirkorlikni rivojlantirish. Birdan bir yo'li tadbirkorlikni rivojlantirib, aholi turmush farovonligini oshirib, aholini murojaatlari sonini keskin kamaytirib, qoloq hududdan chiqishimiz kerak. Tadbirkorlikni rivojlantirish uchun biz birinchi navbatda nima qilamiz? Bizda Paxtachi tumanida nihoyatda keng imkoniyatlar tumani desam ham bo'ladi. Bizda M37 magistral yo'li 35 km tumanimizni kesib o'tgan. Ikkinchidan temir yo'l kesishmasi va Ziyoddin markazida stansiyamiz mavjud. Yuk tushirish va yuk tashish ortish stansiyamiz mavjud. Uchinchidan bizda boshqa tumanlarda yo'q eng katta boyliklarimizdan biz yer osti qazilma boyliklarimizga boy bo'lgan Qarnobota va Qizbuv tog'lari mavjud. Biz tadbirkorlikni rivojlantirish uchun dastlabki qadamlarimizdan bittasi biz tumanimizda issiqxonalarni rivojlantirish. Bu issiqxonalar rivojlantirish bo'yicha biz dastlabki qadamlar tashladik va yilning oxirigacha 57 gektar eng zamonaviy gidroponika asosidagi issiqxonani yo'lga qo'yyapmiz. Bundan tashqari aholi xonadonlarida issiqxonalarni ko'paytirishni yo'lga qo'yyapmiz. Bugungi kunda Paxtachi tumanida 59 ta mahalla fuqarolar yig'inida 145 ming nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi. Uzoq yillar davomida tumanda asosiy e'tibor agrar sohaga qaratilganligi sabab infratuzilmani rivojlantirish, sanoat ishlab chiqarish tarmoqlarini kengaytirish, tadbirkorlikni rivojlantirish, yangi ish o'rinlari yaratish, aholi bandligini ta'minlash borasida birmuncha sustkashliklarga yo'l qo'yildi. Keyingi yillarda mamlakatimizda hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qaratilayotgan yuksak e'tibor shu maqsadda amalga oshirilayotgan islohotlar sabab Paxtachi ham jiddiy o'zgarishlarga yuz tutdi. Bugun tuman markazi Ziyovuddin qo'rg'onida boshlangan obodonlashtirish, qurilish, bunyodkorlik ishlari tumanning olis qishloqlarida ham izchil davom etmoqda. Hududimizni qoloqlikka tushish sabablaridan biri bu sanoatning rivojlanmasligi. Albatta, sanoatning rivojlanmasiga bir qancha omillar ta'sir qiladi va yillar davomida tumanimizda sanoatni rivojlantirish bo'yicha olib borilgan ishlar qoniqarsiz darajada bo'lgan. Biz 2020 yilda o'zi sanoatni rivojlantirish bo'yicha biz 77 ta loyiha qilyapmiz. Qarib 600 milliard so'mlik loyihalar amalga oshir rejalashtirdik. Buning dastlabki 45 tasi yilning oxirigacha, qolgan 32 tasi 2021 yil birinchi choragida ishga tushadi. Buning natijasida sanoat ishlab chiqarish maqsadlarimiz 149% ga oshib, 1213 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Tuman hokimi rahbarlik qilayotgan birinchi sektorda 16 ta mahalla mavjud bo'lib, aholi asosan qishloq xo'jaligi mahsulotlari ekish, tomorqalaridagi issiqxonada har xil ko'katlar, pomidor, bodring yetishtirish bilan shug'ullanadi. Sektorda aholi bandligini ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish borasida amalga oshirilayotgan loyihalar ham anchagina. Shu maqsadda 15 gektar maydonda issiqxonalar majmuasi tashkil etishga kirishildi. Ayni paytda majmuaning 3 gektarida issiqxonalar tayyor holga keltirilib, har biri 4 sotiqdan iborat issiqxonalar sektor hududidagi mahallalarda yashovchi temir daftarga kiritilgan oilalarga bo'lib berildi. Mana shu issiqxonada hozir yanvar oyigacha tayyor bo'ladigan qishloq xo'jaligi ekinlaridan ismaloq,
kuketler ikiladi, yanvar ayda tayyor bo'ladi, bozorbop bo'ladi, bozorga chiqarib sotiladi. Joyiga nima ekiladi? Joyiga yanvardan boshlab bodring, pomidor, bolgarskiy mana shunday ekinlar mo'ljallanib, nahal qilib turib o'rnatiladi. Ular qachon tayyor bo'ladi? Ularni tayyor bo'lishi aprelning boshi bilan tayyor boshlaydi. Keyin nimadir ekiladi? Keyin aprelda to iyulda oxiri avgust oylariga tamom bo'ladi. Bu ekilgan bolgarskiy pomidor, bodring tamom bo'lgandan keyin joyiga yana xohlasa bodring, xohlasa pomidor egiladi. Bu 3-chi egin bo'ladi bir yilda. Mana shuni bilsangiz, 3 marta hosil olish mumkin. Daromadi yaxshi bo'ladi. 200 litrlik joydan 5-6 million daromad qilinadi bitta eginda. Bizning mahallada ham 50 ta kam ta'minlangan fuqaro mavjud. Shulardan hozir 15 kishi olyapti. Faqat ulardan ketaydigani bir ketmon bilan chop qilib yoki bo'lmasa meni kultivatorlar bilan yerda haydab egish qoldi. Kerak bo'lsa mana urug'larigacha olib, hozir tarqatib egib ish olib borilyapti. Xalq millatlar talab ko'p hozir. Olamiz degan odamlar ko'p. Men mana shu issiqxonani olganman. Men o'zi kam ta'minlangan oilada turar edim. Hozir Xudoga shukr, hamma sharoitim qilib oldim. Menga yordam qilishdi. Misol 1 millionlab pul berishdi. Oziq-ovqatlar hammasini oldik, Xudoga shukr. Endi kam ta'minlangan oila emasman. Xudoga shukr, o'zimni tiklab oldim. Mana 2 sutiklik farnik berdi menga. Shundan foydalanib mana ismaloq ekdim. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, shuning orqasidan foyda ko'raman. Bola chaqalarimni to'yini qilaman. Sir bo'lmasa, bu ismaloqdan qancha daromad olasiz? Nasib Xudo xohlasa, 5 mingdan sotib ziyodroq daromad olaman deyapman. Kilosini 5 ming sotib, shu 1 million mana ziyodroq ana qilamiz deyapdi. Bir marta yig'ishtirib olinadimi ismaloq? Yo'q, 3 marta teriladi. Har biridan 1 milliondan 3 million olaman. Nasib Xudo xohlasa, nasib. Necha kunda tayyor bo'ladi? Bular tayyor 1-2 3 haftalarda tayyor bo'ladi. Keyin joyiga nimadir ekasiz? Joyiga Xudo xohlasa, bundan keyin ridiska ekaman. Undan keyin yo pomidor yo bodring ekib hosil qilaman deb o'tiribman. Tinchlik mahallasida yashovchi Manzura Gulbekovaning kasbi o'qituvchilik. Ko'p yillar davomida o'quvchi yoshlarga texnologiya fanidan dars bergan Manzura opa, mamlakatimizda yaratilgan qulay ishbilarmonlik muhitidan foydalanib, qolaversa, birinchi sektor mutasaddilarining amaliy ko'magi bilan tadbirkorlik faoliyatini ham yo'lga qo'ydi. Ayni paytda qishloq xotin-qizlaridan 8 nafari Manzura Gulbekova tashkil etgan oilaviy korxonada ko'rpacha, ko'rpa, parda, quroq, kashta, belbog', xotin-qizlar uchun milliy liboslar tikish bilan band. Manzura opa, avvalo xormang. Mana qishloqda shuncha xotin-qizlarni bandligini ta'minlab, foydali ishlar bilan band ekansizlar. Nimalarni tikib, bugun xalqimizga, elimizga tuhfa qilyapsizlar? Avvalambor, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar bizni Tinchlik mahalla fuqarolar yig'inimizga. Mana biz Tinchlik mahallamizda bir necha ayollar bilan birgalikda ayollarga yurtboshimiz ko'rsatgan g'amxo'rliklardan unumli foydalangan holda mana xonadonimizda tikuvchilik, mo'jazgina tikuvchilik xonasi ochdik. Bu yerda o'zim bilan bir qatorda ham qishloqlarim, qo'ni-qo'shnilarimni jalb qildim. 8-9 kishi mana shu yerda faoliyat ko'rsatamiz. Bugungi bozor talabiga hamda o'zimizni an'anaviy odatlarimizni davom ettirgan holda milliy ko'rpa to'shaklar, quroqlar, mana ko'rib turganlaringizdek kashtalar, mana suzanalar tikamiz, buyurtmalar olamiz. Bozorimiz juda chaqqan, Xudoga shukr. Hozir ham to'y bo'lib turibdi. Allohga shukr. Shuning orqasida mana 7-8 ta qo'ni-qo'shnilarimni ham qozon qaynab turibdi. Bundan juda ham xursandman. Mehnat qilgan xor bo'lmaydi. Hunarni asrabon niyat kimdir axir, olib tuproqqa mi ketkimdir oxir degandek, hunarimni mana shuncha qizlar, mahalladoshlar o'rganayotganidan xursandman juda ham. San'atga juda ham qiziqaman. Bular bilan she'rlar, bahri baytlar aytib turaman. Nabiralarimni ham Xudo xohlasa yurtimizga foydasi tegadigan insonlar qilib tarbiyalayman. Garchi zug'um qilganlarni yoqtirmadim, she'r yozdim-u, bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib o'z tilimni gapirmadim. Bir eslasam esladi bag'ri dilim, ona tilim kechir meni ona tilim.
Anam erkem deyip küçükende türler yerim. Erkem yoktur zır kıradı bir caylarım. Parapozunu hansıratken, hansıratken buğdaylarım. Altınlarım, madallarım, epeklerim. Anatılım, geçir beni anatılım. Qurbatda qarib shodimon bo'lmas emish, en anga shafiqo mehribon bo'lmas emish. Oltin qavat ishlagan qizil ko'rmasa, bulbulga tikandik osiyon bo'lmas emish. Bog'ara olib boraman, gulzor aro olib boraman. Hurvatam qo'ynidaman, baxtim saro olib boraman. Yana o'ynaylik, yana kuylaylik. Iqbolimiz parloq ekan davron suraylik. Yana o'ynaylik, yana kuylaylik. Iqbolimiz parloq ekan davron suraylik. Qo'lingizdagi mato bu adashmasam kashta. Bu yerda yana mana devorlarda turibdi. Hammasi qo'l mehnati bilan qilingan bu narsalar. Mana shu kashtani necha kunda tikib tayyorlaysiz va uni qanchaga sotasiz ertaga bozorda? Buni xom ashyosiga, mana iplariga ketsa 15 ming 16 ming atrofida pul ketadi. Yaxshi shijoat bilan zerikmasdan tiksam 2 kunda bitkaraman. 45 ming 50 ming so'mga sotaman bozorda. Belbog' adashmasam. Belbog' bu, ha, erkaklarimiz uchun belbog'. Mana buni ham oq, qoralar, bular bu hozir juda talab katta bu belbog'ga. Navoiy shahrida shunday bir ko'rgazmalarda, yoshlar markazida shunaqa hunarmandlar ko'rgazmasi bo'lganda bir nechta o'quvchilar bilan tashrif buyurdim. Diplom, sertifikatlar oldik va juda talab katta bo'lib qoldi. Yostiqlarimiz hamda mana shu belbog'larimizga talab katta bo'lib sotib olishib, bu yil bahorda kelganimizcha yana tikib qo'yinglar deb chetelliklar aytib buyurtma qilib ketdi. Mana tikib yotibmiz. O'zimizdan ortsa chetelliklarga ham sotamiz, xudo xolasa. Qanaqa imtiyozlar bor ekan bu yakka tartibda tadbirkor mana shu qo'l mehnati, hunarmandchilik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarimiz? Yakka tartibdagi tadbirkorlik bilan shug'ullanaman deganlarga mana hozir tikish mashinkasi oldik. O'zimdan olib qaraydigan bo'lsam, 6 oyga yaxshi imkoniyat berdi. 6 oy imkoniyatdan foydalanib shu vaqtni o'zida kreditga oldik 14%ga. 6 oy muddatga imtiyoz berdi bizga mana yo'lga qo'yib olish uchun. Lekin mana g'ayrat qilib ishlagan odam o'sha 6 oy muddatda bemalol qarzini uzib qo'ysa ham bo'lar ekanda, bankdagi xarajatlar chiqib qoplab ketar ekan. Keyin qolgani o'zimni shaxsiy mulkim bo'lib qolar ekan. Bu yo'nalishimizni kengaytirmoqchiman. Hokimimiz ham va'da qilib berib ketdi, yaxshiroq mana ishlatilmay turgan binolardan joy ajratib bersa, ko'pchilik bo'lib mahalladoshlar bilan yana bir nechta mashinkalar olib, keyin paddozi uraydigan mashinkadan ham olmoqchimanda, faoliyatni kengaytirib, xudo xohlasa 20-25 kishi kamida shunday ish bilan ta'minlab, mana shu yerda ro'zg'orimizni tebratamiz, bolalarimizni o'qitamiz shuni orqasidan degan niyatlarimiz bor. Yurtimiz avvalo tinch bo'lsin, hamma imkoniyatlar ochiq, bundan boshqa bizga yana nima kerak? Opaga o'xshagan tadbirkorlarimiz, yakka tartibdagi tadbirkorlarimiz ko'pchilikni tashkil qilishadimi? Bizning mahallamizda kichik tadbirkorlikni rivojlantirishga alohida e'tiborni qaratganmizlar. Mana shu yil hokimiyat tomonidan banklar yordamida, tadbirkorlar yordamida bizga 16 xonadonga tikish mashinalari tarqatildi. Mana hozir xonadonlarimizda shu kichik biznes bilan shug'ullanish maqsadida 80-tadan ziyod ayolimizni biz band qilganmiz. Bundan tashqari noyxonamiz bor, yaqinda ishga tushdi. Ko'pchilik ayollarimiz shu yerda non sexida ishlayapti. Bundan tashqari xuddi siz aytganingizdek ikkita pishiriq seximiz ham ishga tushdi. Bu uchun biz yana harakat qilamiz ayollarimizni shunday ishlarga qiziqtirishga. Mana shu ishlarni amalga oshirishimiz natijasida ajrimlar kamaydi, jinoyatchilik kamaydi. Biz bundan keyin ham tadbirkorlikni rivojlantirishga, ayollarimizni ish bilan band qilishga harakat qilamiz. Sektor kotibi bizni Ko'rpa mahallasida yashovchi Ilhom Mirzayev va Rayhon Nizomovalar xonadoniga boshladi. Sektor a'zolarining joriy yil boshida uyma-uy yurib olib borgan o'rganishlari jarayonida ushbu oiladagi bir qator muammolar aniqlanib, bartaraf etish choralari ko'rilgan ekan. Jumladan, yangi qurilgan uy joyining tomini yopish, farzandining salomatligini tiklash, hovlisida 4 sotixli issiqxona qurib berish uchun oila a'zolariga amaliy yordam ko'rsatilibdi.
Biz ko'pincha viloyat hokimi o'tkazgan sayyor qabullarda, ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'layotgan murojaatlarda to'rt muchasi sog' bo'la turib, moddiy yordam so'rayotgan, uy-joy yoki pul berishlarini talab qilayotgan yurtdoshlarimizni uchratamiz. Ammo mahalla temir daftariga kiritilgan ushbu oila o'z mehnatlari evaziga yozda loydan g'isht quyib sotish orqali iqtisodiy ahvolini yaxshilagani sabab temir daftardan chiqarishlarini so'rab ariza beribdi. Mana shu men 8 yildan buyon ko'rpa mahalla xotin-qizlar bo'yicha mutaxassis ishlasam, 900 ga yaqin xotin-qizimiz bor. Mana shu Rayhona singlimiz eng mehnatkash oila. Jannat ayol desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Uydagi bor yo'qdan nolimagan jannat ayolda. So'ramaganman deydi. Yo'q, so'ramagan. Men o'zim shu men har doim biz uylarda xonadonlarda yuramiz. Kelganimda boyagi bo'yicha tirilgan oldida rupak g'ish qo'yib yotgan. Buni shu birinchi sektordagi shu Eldorjon yigitimiz ham kelib ko'rdi-da, u bugun bizlar uchun qilayotgan yo'q edi. Haqiqiy boya loyni shunday tashlayapti erkaklardek. Dona 800 so'mdan g'ish qo'yib sotadi bu vaqtda. Mana yerda shundan oshdi. Juda baland notiks yer edi. Mehnatimda u deydi, men o'yalmayman bunday dedi. Qo'llar loy, oyoqlar loy kelganimizda, keyin shu sektordagi kotib yigitimiz opa shu oboga yordam berayik dedi. Mayli dedim, lekin bizlardan so'ramaydi hech qachon dedim. Nima yordam bor desa, men nima uchun so'rayman deydi. To'rt muchalim sog', erim sog' bo'lsa, bolalarim sog' bo'lsa deydi. Yana nima kerak menga deydi. Oilada 4 nafar farzand voyaga yetmoqda. E'tiborlisi to'ng'ich qiz va yolg'iz o'g'illari qo'l jangi bo'yicha viloyat va respublika miqyosidagi musobaqalarda bir necha bor g'oliblikni qo'lga kiritishgan. Ota-onalari qo'llari kalta bo'lsa-da, farzandlarini yurtkoriga yaraydigan insonlar qilib tarbiyalashga harakat qilishmoqda. Sektor tomonidan meniki yordam berildi, bolalarimdagi medallarni ko'rdi. Hokimiyat tomonidan ham issiqxona qilib berdi, meni shipir qilishimizga yordam berdi. Bolalarimga yordam beryapti. Katta rahmat ularga. Hozir piyoz ekkanmiz, chiqib boshlagan. Nasib bo'lsa, undan keyin bodring yegamiz, pomidor yegamiz. Shu mehnat qilamizda. Shu yordam bergan uchun katta rahmatda. Endi men bolalar qanaqa medal olishgan? Bular qul jangi bo'yicha unga qatnashadi. Shundan Samarqand oblastigacha chiqdi. Chempion bo'lgan, ha, oltin medallar olgan, kumush medal olgan. E'tibor g'amxo'rlikdan ruhlanib ketishdi. Ha, xudoga shukr. Hokim bo'y yordam berib Andijonlarga borib keldi bolalarim. Toshkentni ko'rib keldi, men ko'rmaganman. Musobaqaga. Ha, musobaqaga borib keldi, Andijonga borib keldi 10 kun. O'g'ilmi qizmi? Ikkovi ham. Qizim ham olaman bardi. Qizingiz ham shug'ullanadi qo'l jangi bilan. Ha, shunga yelkasi sinuvdi, hokim bo'y yordam bergan, men sektor tomonidan yordam bo'ldi. Simini oldirib keldik, 9 oy ololmay yurdik. Nega sindi yelkasi? Kirishdi-da. Hozir yaxshi, yana qatnashyapti. Musobaqalarga. Ha, nasib bo'lsa to'xtatgani yo'q. Hozir paxta terimidan kelyapsiz. Paxtadan kelyapman. Shu kungacha 180-190 kilo paxta teryapman bir o'zim. U ham o'lchayman, ham teraman o'zim. Fermerimiz ish qilib yaxshi, Fayzul deb Ulug'bekda gektarim bor, 2 gektar. Ha, nasib bo'lsa meni shuncha turtki berib yordam berdi shu sektor tomonidan. Endi o'zimiz harakat qilib yana 2 qo'shniyatimiz bor. Issiqxona yana 2 qo'shamiz o'tiribmiz. Mana paxtani agar yig'ishtirib olsak, g'o'zapiyasini puliga yana 2 teplisa qilamiz. Nasib bo'lsa. Pomidor yegaman, bodring yegaman. Bolalarimga nima kerak bo'lsa, shuni yegib nasib bo'lsa. Hamma narsani shu uydan bo'lsa, qiynalmay ekanmizda. Mana sizni hozir shu gaplaringizni eshitib, mehnat qilgan elda xor bo'lmasligiga yana bir bor amin bo'lyapman. Ha, endi ha deb borib so'rayversangiz, undan harakat qilsangiz, meni xudoga shukr harakat qilganim uchun meni kim ko'rgandir, shu yaxshi bo'layotgandir. Ishiga borib nima qilaman ular bezovta qilib. Men o'zlari keldi menikiga. Men borganim yo'q, boshqa qilganim yo'q, lekin Xudoga shukr qilaman. Shu mehnat qilganimda Xudoyim taolo ko'rgan, bularni menga jigargan. Bo'lmasa bunday bo'lmaydi. Men necha yildan beri mehnat qilaman. Endi hozirga paxta terib ozroq qana pul to'dalasak, bolalarga televizor beramiz. Oila bekasi bilan suhbat asnosida angladikki, uning so'zlarida haqiqiy o'zbek ayoliga xos soddalik, samimiylik, mehnatsevarlik, shu bilan birga ayrim erkaklarda uchramaydigan mardonalik, shijoat va g'urur ufurib turardi. Beixtiyor marhum shoirimiz O'zbekiston qahramoni Abdulla Oripovning "Shundaylar bo'lmasa agar dunyoda bunchalar tabarruk bo'lmasdi ayol" degan satrlari yodga tushdi. Gulshan mahallasida yashovchi 74 yoshli xosiyat momo parvarishlayotgan mana bu xrizantema gullarining bir donasi o'rtacha 25-30 ming so'mdan bo'lib, bu gullarga talab juda yuqori ekan. Nafaqat Paxtachi tumani, balki qo'shni tumanlar, hatto Navoiy shahridagi ko'rkam bino inshootlar atrofini bezab turgan gullar shu yerda yetishtirilyapti.
Onaxon farzandlari, kelinlari, nabiralari ko'magida gul parvarishi bilan birga issiq xonada har xil qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishni ham yo'lga qo'ygan. 2 yildan beri. Biltir ha, endi shu yil biltirdi 2 yil. Avval qanaqa gullar parvarish? Avval nima edi? Ha, nima edi oti? Giranlar mana. Yana boshqa gullardan egaydim qiziqib. Tuvaklarga egiladi. So'rovchilar ko'pmi buni? Ha, hozir ko'paydi. Qancha vaqt bu ana shunday gullab turadi, chiroyli bo'ladi? Noyabrgacha turadi. Noyabr ham turadi, saqlasang. Qancha vaqt bo'ldi gullaganiga? Yaqinda gullab o'zi. Demak, bir 3-4 oy turadi, ha? Manzara berib, kishiga zavq beradi. Idishga egib qo'yasiz. Yaxshi turadi. O'zingiz ham mazza qilsangiz kerak gullarni ko'rib. Ha. Odam ruhan yashaladi. Yetiklashadi. Bahri dilingiz ochiladi guldi, chek ko'rsangiz. Mana 74 ga kiribsiz, hech kim o'ylamaysiz 74 ga kirib. Qizimni ham tuvakka ko'p gullar ekkan. Qizim ham shuni anosta mendan iborat ham nima qilgan. Gullar parvarishlaydi. Parvarishlaydi. Bittasi qancha turadi mana shu? Endi katta kichigiga qarab, mana ular 25 ta, 30, 40. Oila farovonligi ham yaxshigina. Ha, daromad bo'ladi. Mana uy qilamiz o'tiribdi o'g'lim. Uylarni buzib tashlab yangidan qurayotgan ekansizlar. Ha. Uylarni foydasi. Gulni foydasidan, undan mana issiq uylardan. Issiqxona qurib. Ha, yozda mana pomidor ektirdik, undan daromadiga mana kamchiliklarni o'zgartirdik. Ha, birinchidan daromad, ikkinchidan mana shu tumanni obodligiga hissa, bilmaymi? Ha, shunday. Ko'rgan odam mana xosiyatnomani gullari deb rahmat shu xonaxonaga deb ketsa kerak. Rahmat. Bizning mahallamizda 348 ta xonadon bor. Ana shundan 90-95% 315 ta xonadonda issiqxona qurilgan. Issiqxonadan foydalanadi. Mana shu ham kredit asosida olingan teplitsa. Bizni teplitsa issiqxonadan bizda 3, hozir mana shu hosil 4-chi hosil pomidor, bodring, ko'kat. Mana 10 kundan keyin mana shu kinza, petrushkalar hammasi ukroplar tayyor bo'lib, yangi yilga yana bir marta, 4 marta hosil oladi. Bizda pandemiya boshlanganda 40 ta xonadon edi. Temir daftarda. Hozir ana shundan hozir 7 ta qoldi. Mana shu issiqxonadan, mana shu kreditdan foydalanganimizdan, subsidiya orqali issiqxona qurganimizdan xalqimiz tinch, farovon yashamoqda. Tumanning olis hududlaridan biri, Burqut mahallasiga tutash kengliklardagi 10 gektar maydonda zamonaviy issiqxonalar tashkil etilmoqda. Noyabr oyi oxirlarida issiqxonalarning ishga tushirilishi natijasida 100 dan ziyod ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Mana shu ko'rib turgan hududlaringiz, Paxtachi tuman 1-chi sektordagi Burqut mahallasi. Bu yerdagi yerlar oborotdan chiqqan yaylov yerlaringiz, shu yerdan 300 gektar yer ajratilib, mana issiqxonalar tashkil etildi. Endi asosiy katta loyihamizni aytadigan bo'lsak, Zavuddin Invest Textil loyihamiz. Bu davlat kafolati ostida bo'lmagan xorijiy kreditlar evaziga 12 million dollarlik AQSh qiymatiga ega loyihamiz bu. Ushbu loyiha hozirgi kunda 7 million dollarlik asbob-uskunalar kelgan. Undan tashqari mana yuqorida opamiz ko'rsatgan limonchilik loyihalari bu Turon bank bilan hamkorlikda 21 yilga ushbu issiqxonalar to'liq foydalanishga topshiramiz. Ushbu loyihalarning ishga tushish natijasida 400 dan ortiq yangi ish o'rinlari va ishlab chiqarilgan mahsulotlar 50% eksportga qo'shni davlatlarga yo'naltirilish rejalashtirilgan. Faqat limon ko'zda tutilganmi yo'q? Yo'q, bu yerda limonchilik, pomidor va bodring, ko'katlar eksportga yo'naltirish maqsadida. Navoiy viloyatida tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi Mahfuza Qayumova asli Paxtachida tug'ilgan. Tumanning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlari pasayib, qoloq tumanlar qatoriga tushib qolganligini eshitgan tadbirkor shu yerda issiqxona tashkil qilib, tuman iqtisodiyotini ko'tarishga hissa qo'shishni maqsad qilibdi. 1 gektar issiqxona qurish uchun qancha xarajat ketar ekan? 1 gektar issiqxona uchun 1 milliard 100 ta pul ketar ekan-da. Endi bu gidroponika emas, oddiy. Bizning toprog'imiz oltinga teng. Chunki shundan foydalanishimiz kerak, oltinga teng. Bundan har bitta nimasi ana gidroponika shart emas. Shur joylarda gidroponika bo'ladi. Bu yillarda men shu mahallada o'sib katta bo'lganman. Hozirda Karmanat shahrida turaman. Paxtachini qoloq hudud degandan keyin yuragim nima bo'lib juda xafa bo'lib yugurib Paxtachi tuman hokimiga bordim. Menga yer beringlar. Mani prezident qarori chiqibdi limonchilikni rivojlantirish to'g'risida 19 fevral 46-10 qarori chiqqan ekan, mana shu limonchilikni qilay. Hozir davlat pul beryapti. 7 yillik yana. 3 yil nima? Imtiyozli. Qolgan 4 yili nima? 3 yil imtiyozlik vaqtda limon masalan
3 yıldan keyin hosil beradi. 3 yilgacha men boshqa, masalan, pomidor, bodring, zelin, ana shunaqa mahsulotlar ekib, iloji bo'lsa 2 yilda shu kredit mablag'ini joyiga qo'ymoqchiman. O'zi niyatim ham shu, xudo xolasa. Nech kishini ish bilan ta'minlaysiz, endi nasib bo'lsa ishga tushsa? 10 gektarga 100 kishi. Prezidentimiz siyosati juda ham yaxshi. Tadbirkorlarga keng yo'l ochib beryapti. A foydalanish kerak shundan. Davlat beryapti, biz foydalanaylik. Kambag'allarni turtkilab chiqaraylik. Mani paxtachilik qala hudud deganiga juda xafa bo'ldim. Chunki harakat qilsangiz barakat bo'ladi. A bu 6 teng yer. Masalan, chet yillarda 1 qarish yer palon pulda. A bu yerlar bekor yotibdi. Mana chul biyobon bo'lib. Nasib bo'lsa, bir oy, 2 oyda kelsanglar, mana shular yashnaydi. Xudo xolasa, mana shu yerda teplitsni garadok, teplitsa shaharchasi qilmoqchiman. Burqutdan qaytayotganimizda yana Ko'rpa mahallasiga, Mirzayevlar xonadoniga borishimizga to'g'ri keldi. Rayhon Nizomova intervyusida paxta terib ishlab topgan pulimga farzandlarimga televizor olib bermoqchiman degan so'zlarini sektor a'zolari eshitib qolishganmi? Haytovur xomiylar ko'magida chempionlar televizorlar ham bo'lib qolishdi. Sabrina qizim, avvalo mana bu mukofotlar, sovg'alar muborak bo'lsin. Qo'l jangi sporti bilan shug'ullanar ekansan. Qachondan buyon shug'ullanyapsan? Qanaqa musobaqalarda qanday yutuqlarga erishding? Qo'l jangi sport turi dan men 10 sinfda boshidan boshlaganman. Samarqandda bor bo'lgan musobaqada 1 o'rinda oldim. Andijonga borib qatnashib keldik. 5 o'rinda. Unda 4 tarikka kirdik. Toshkent viloyatiga bugun bo'layotgan musobaqada yelkam sinovda bora olmay qoldim. Nasib bo'lsa rejalar qanday? Nasib bo'lsa jahon chempion bo'laman. Qursamiz, rahmat. Oila a'zolarining quvonchini ko'rib, nafaqat xonadon bekasining, balki bizning ham ko'zimizga yosh keldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Butun charchoqlarimiz chiqib ketgandek bo'ldi. Shundanmi, sektor shtabiga qaytganimizda kech kirib, qorong'u tushib qolgan bo'lsa-da, ishni to'xtatmadik. Birinchi sektordagi bir kunlik faoliyat bilan qisman bo'lsa-da tanishdik, sizlar bilan birgalikda o'sha sektor hududini aylanib chiqishga harakat qildik. Bugungi amalga oshirgan ishlaringizdan ko'nglingiz to'ldimi? Paxtachi tuman 1 sektor hududida 16 mahalla bo'lib, 16 mahallada jami hozirgi kunda 612 ta xonadon temir daftarda ro'yxatda turibdi. Boshlab 780 ta edi, shundan 168 ta xonadonni o'sha sessiyaning qarori bilan kambag'allik ro'yxatidan chiqarganmiz. Albatta asoslar bilan doimiy daromad manbayiga ega bo'lgan xonadon oilalarida 168 tasini temir daftardan ro'yxatdan chiqarilgan. Hozirda 612 ta qolgan. Mana shu 612 ta xonadonga endi aprel oyidan buyon pandemiya davrida 5 marotaba oziq-ovqat mahsulotlari berildi. Homiylar tomonidan saxovatli ko'mak doirasida, undan tashqari moddiy tomondan ijtimoiy himoya qilinyapti. 20 ta oilaga jami 800 dona shepir berildi. 1000 ta xonadonga tovuq, jo'ja berilgan, tuxum beradigan yosh jo'jalardan. Undan tashqari 20 ta xonadonga tom uylarini tom qismini yopishda amaliy yordamlar ko'rsatgan. Qarib 20 km ichki yo'llar asfalt qilingan. Endi bularni hammasini ko'rsatish uchun biz ulgura olmadik, kech tushib qoldi. Vaqtimiz yetmadi bugun. Vaqtimiz yetmay qoldi. Yana nimalarni ko'rishimiz mumkin edi-yu, shu imkon bo'lmadi, vaqt bo'lmadi. Endi bizada oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yganlar bor. Birovlar yetishtirish 1000 ta, 2000 ta, o'sha burqut massivida borganimizda masalan guvohi bo'lishimiz mumkin edi. O'sha qurilish qilib, hozirda 1000 dona burollar yetishtiryapti. O'sha 40 kun, 45 kunda tayyor mahsulotni chiqaryapti. Undan tashqari tikuvchilik, o'quv kurslari, pishiriqlar pishirish kurslari ochilgan. Mana shu birinchi sektor hududida mana shunday ishlar yo'lga qo'yilgan. Nasib qilsa kelgusi ko'rsatuvlarimizda ana shu amalga oshirilayotgan islohotlarni batafsil yoritishga harakat qilamiz. Shunday, kelgusida ham hali rejalarimiz ko'p. Xudo xolasa 2021 yil yo'l xaritasiga ham qolgan ichki yo'llarni asfaltlashdi. Mana shu oilaviy tadbirkorlik, keyin birinchi sektor hududida ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishni rejalashtirgan. Endi tuman hokimimiz mana shu investitsiya bo'limi tomonidan loyihalar ishlab chiqilgan. 2021 yil 1 choragigacha amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Jumladan aytib o'tishim mumkin, tekstilni fabrika, to'qimachilik fabrikasi 2021 yil 1 choraggacha ishga tushadi. Katta rahmat, hurmatli teletomoshabinlar, siz Paxtachi tumani 1 sektorida amalga oshirilayotgan ijtimoiy iqtisodiy islohotlar bilan tanishdingiz.
Ko'rsatuvimizning ertangi sonida tumandagi 2-chi, 3-chi hamda 4-chi sektorlardagi mana shu borada olib borilayotgan ishlar bilan qisman bo'lsa-da tanishtirishga